Assalomu alaykum, do'stlar. Yana kimi PlayStation прошивка kerak bo'ladigan bo'lsa, xabar etsangizda, shunda прошивка etib beramiz, do'stlar. Ichidan virus o'tib qoladi, qotib qoladi PlayStation. Новый bo'lib turaveradi, toza прошивка qilinadi. Keyin yana xizmatlar bo'lsa, aytaveringlar. O'yin ham yozib beramiz. Shundan keyin yonadi bu, do'stlar. Xizmatdamiz. Assalomu alaykum, do'stlar. Yana kimi PlayStation прошивка kerak bo'ladigan bo'lsa, xabar etsangizda, shunda прошивка etib beramiz, do'stlar. Ichidan virus o'tib qoladi, qotib qoladi PlayStation. Новый bo'lib turaveradi, toza прошивка qilinadi. Keyin yana xizmatlar bo'lsa, aytaveringlar. O'yin ham yozib beramiz. Shundan keyin yonadi bu, do'stlar. Xizmatdamiz.